Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz obunachilarim, barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Boshlanayotgan kunlaringiz xayrli, barokatli bo'lsin. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabborov, Bo'g'ot tumani, Bo'g'ot shahri. Fozil yo'ldosh ko'chasi. Dört etajlı vinzavod işçileri kurulgan eski domlar, dört kavatlı vinzavod domlar. Yoxda kotej uylar joylashgan. Oraliq ko'chadan dunyo qolib chiqsa O'zbekistonskiy ko'chaga chiqiladi. Fozil yo'ldosh ko'chasi o'ng tarafga qarab ketilsa, Xalq banki va bozorga qarab ketiladi. Eski zaks xonasi oldiga chiqiladi. Bu tarafga qarab ketsa, yangi ochilgan musiqa maktabi, Gilam zavod, Davlat xavfsizlik xizmati idorasi bo'limining bo'limi joylashgan va O'zbekiston ko'chasiga chiqib ketsa bo'ladi. Azizlarim, video yoqsa videoga bittadan like bosib, kommentariy qoldirishni esdan chiqarmangiz. Qimmat vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.